Do'stlar, assalomu alaykum. 2025 yil 19 aprel kuni men sizlarga ajoyib Damas qo'yib beraman aksiyada. 2024 yil dekabr oyida chiqqan salondan. Damazimiz 100% родной. 4 balon toza. Merinom чехол полик hamma narsasi bor, do'stlar, mashina. Hamma narsasi bor. Metan gazlar ham bor. Mana, do'stlar. Краска lar 100% родной. 6000 kilometr yurib turibdi, do'stlar, mashina. Аккуратный minilgan, ajoyib состояние da Damazimiz 6000 kilometr yurib turibdi. Metan gazlari bor. 15 million so'm pul bilan 3 million 70 ming so'mdan to'laysiz 5 yil. Tan narxi 101 million, do'stlar. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, kelaverasiz Amirabad Avtosavdo. Mashinalarimiz ko'p, chiroyli, xohlagan variantlaringizni beraveramiz, do'stlar. Barter, avtokredit hammasi bor. Yetmasdan 1,5 oy ko'maklashib ham beramiz, do'stlar. Midnight Cobaltlarimiz bor, Gentralarimiz bor. Hamma mashinadan bor, do'stlar. Ha, keyin mashinalarimiz bo'lsa, naqd pulga sotib olamiz. 19, 20 ni mexanika Cobaltlari kerak. Klientlarimiz so'rab turibdi. Naqd pulga sotib olamiz. Yo'q, menga sotib ber, bitta balandroq sotishim kerak desangiz, olib kelasiz, kelasiz salonga, kelishgan holda sotib ham beraveramiz, do'stlar. Har xil variant xizmatlarimizdan bor. Kelaverasiz. Amirabad Avtosavdo, e'tiborlaringiz uchun rahmat.